İctimai tarmoqlarda qizi onasini kaltaklayotgan aks etgan videolavha tarqalib, jamoatchilik orasida keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan shuni ma'lum qilamizki, ushbu hodisa joriy yilning 14-fevral kuni Samarqand shahrining Bog'baland mahalla fuqarolar yig'ini hududida sodir bo'lgan. Samarqand shahrining Imom Bosiy mahallasida yashovchi 1965-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining kenja qizi bo'lgan 1997-yilda tug'ilgan fuqaroning yashash xonadoniga kelib, u bilan o'zaro oldindan mavjud bo'lgan kelishmovchilik, ya'ni qarz oldi berdisi, shuningdek uy-joy masalasida yuzaga kelgan kelishmovchilik natijasida janjallashib qolgan. Janjal natijasida qizi onasini tanasini turli qismlarga uxlo bilan tan jarohati yetkazgan. Ushbu holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilgan hamda jabrlanuvchiga nisbatan sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlangan. Shuningdek, xotin-qizlar bilan ishlash masalalari bo'yicha inspektorlar tomonidan jabrlanuvchiga nisbatan himoya orderi taqdim qilingan. Hozirda holat yuzasidan to'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudiga yuborilgan.